اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قارب الله مهم الله رمز مش كيف سلر كتكين اقنا تاخذر لو مرة اسمه Peygamber sallallohu alayhi vasallam hadislari bor-a, Qur'onga mohir bo'lgan kishi, o'sha Alloh taologa muqarrab bo'lgan, yaqin bo'lgan farishtalardan biri bo'ladi degan. Qur'onga mohir bo'lgan kishi shunaqa. Qur'onni o'qib qiynalgan kishi esa ularga ikki hissa ajr bor deganlar. O'nlikka kirganlarning hammasiga ramziy sovg'amiz bor Registon tarafidan. Qolgan 3 ta ishtirokchimiz O'zbekistondan ularga keltirib beradigan bo'ldik. Bu yog'i endi finalchilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislari bor, qiyomat kunida qori kishiga dunyoda Qur'on o'qigan odamga iqra va rattil wartaqi kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatak 'inda akhir ayatin taqra'uha deganlar. O'qi, dunyoda qanday tartib bilan o'qigan bo'lsang, o'qiginda qiyomat kuni qoriga aytiladi va ko'tarilib boraver. Sen oxirgi manziling o'sha qayerda to'xtasang, qayergacha o'qisang Qur'ondan, o'sha darajang, jannatdagi darajang ham o'sha o'rindadir deganlar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peygamber aleyhisselamın ümmetler bize kimiz? Demek Kur'an bizge düştü. Biz bütün ümmetler içinde en ulu ümmet, şerefli ümmet bulamış. İtibar veriler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eylediler. Hayrukum men teallama Kur'an ve allama. Eng yaxshilar, sizlarning yaxshilaringlar Qur'onni yodlaganinglarmi yoki ta'lim olganinglar? Qur'onni ta'lim olganinglar va o'rgatganinglar dedilar. Qur'onni faqatgina yodlash bilan ish bitmas ekan. Ta'lim degani Qur'on yodlash ham o'z ichiga oladi. Qur'onni ma'nolarini o'rganish, tajvidlarni o'rganish, uni hukmlarini o'rganish, qissalarini tadabbur qilish, ma'nolarni o'rganish hammasini o'z ichiga olar ekan. Alloh taolo hammalarimizni o'zining kalomini o'qishlikka, ma'nolarini tushunishga va boshqalarga o'rgatishlikni hammalarimizga nasib qilgan bo'lsin. Kitab Allah terqadina lahu wa tanal
Musobaqani yakunlashimizdan oldin hozir oxirida birinchi o'rinni olgan qizimiz Mahdiya Shukrullohdan qiroat iltimos qilamizda. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Hadiyatur Rahmani tatlu.